Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Usman ibn Affan raziyallahu anhu'nun hayatını okuştuğundaki keyingi dersimizi götürmemiz. Fitnecilerin kuzgalışı. Usman raziyallahu anhu'nun her bitti kademini köze tutturgen bu fitneciler onun aldıdan valilerin yetiştiğini kütüldü de ular tarqagandan keyin, valiylar tarqagandan keyin qo'zg'olon ko'taramiz deydi. Lekin bu ishlarga ular imkon topisha olmadi. Faqat Kufalik bir to'p fitnachilar Usmon roziyallohu anhu'dan o'zlarining amiri Said ibn Osni ishdan olib tashlab berasan degan talab bilan Madinaga qarab kelishar edi. Ularning valisi Said ibn Os Kufaga qarab Madinadan Usmonning oldidan chiqib kelar ekan yo'lda uchrashib qolishdi. Ular aytishki, biz seni xalifani oldiga ishdan olib tashlashligi uchun talab bilan ketyapmiz deyishdi. Shunda Said ibn Os roziyallohu anhu aytdiki, buna qilib hammalar kelmasdan bitta odamni Usmonni oldiga, bittasi meni oldimga jo'natib talabinglarni aytsanglar, shu ish bo'lardi dedi. Said ibn Os Usmon roziyallohu anhuning oldiga qaytib bordida, ularni talabini aytdi. Aytdiki, ular meni ishdan olib tashlashligingizni talab qilyapti, Abu Musoni yaxshi ko'radi ular deyishdi. Usmon roziyallohu anhu ularning talabiga lab berib Said ibn Osni ishdan bo'shatdi, Abu Musa Ash'arini ularga vali qilib tayinlab berdi. Ya'ni bu o'rinda Usmon ibn Affon bilan Said ibn Os roziyallohu anhu haqiqatan mardlik, olijanoblik qildi. Chunki ular fitna bo'lishligi uchun, fitnaga sabab topolmasdan yurgan paytlarida ularda talablarini o'rnida qondirib qo'yildiki, fitnaga bir sabab qolmay qoldi. Lekin ularning maqsadi u palonchini vali qilish, bo'kinchini vali qilish emas edi. Maqsad fitna uchun bir sabab istashlik edi. Hech qaysi rejasi amalga oshmasdan ular orqaga qaytib ketdi va bir qancha vaqtdan keyin Kufa, Basra hamda Misrdagi fitnachilar yana to'planishmoqchi bo'lib, bir-biriga xat yozishdi. Madinaga qarab yig'ilib kelishdi. Madinaga qarab kelayotganini eshitgan Usmon roziyallohu anhu ularni oldiga nima maqsadda kelayotganliklarini bilib kelish uchun ikki kishini yubordi. Ya'ni ikki kishi borib, nima maqsadda kelyapsizlar deb ulardan Madinaga kirguncha bilib kelishlik vazifasi bilan chiqishdi. Bu ikki kishi kim edi? Bu ikki kishi bir paytlar o'zlari ham Usmon roziyallohu anhu tomonidan bir qilgan xatolar uchun shar'iy jazo qo'llanilgan kishilar edi. Ya'ni mana aytganmiz, Usmon roziyallohu anhuga qarshi fitnada qatnashganlarni ta'riflab o'tganimizda Usmon tomonidan shar'iy jazo qo'llangan ba'zi bir kishilar ham bor edi. Ya'ni shar'iy jazo qo'llangandan keyin Usmon roziyallohu anhu ga nisbatan qalbida ginasi kudurati qolgan edi. Endi bu biz hozir aytayotgan Usmon jo'natayotgan ikki kishi ham bir paytlar jazo olgan, lekin qalblarida unaqa gina kudurati yo'q edi. Bu ikki kishi ana shu fitnachilarning oldiga chiqib borishdi. Nima maqsadda keldinglar deb so'radi. Ular bu ikki kishini ham jazo olganligi uchun bizga o'xshab ularda ham qalbida Usmonga nisbatan gina kudurat qolgan baribir deb turib, o'zlaridan sanab bora niyatini aytib berdi. Madinaga boramiz. Uni uyini qamal qilamiz, ishdan bo'shatamiz, agar bo'shamasa o'ldiramiz deydi. Ya'ni mana shu o'rinda bu ustiga jazo qo'llangan ikkita odam bilan boshqa fitnachilarga qo'shilib ketgan jazolangan odamlarni haqida ozgina bir mulohaza qilaylik. Ba'zida shunday bo'ladiki, o'rtamizda bir kelishmovchiliklar bo'lib qolsa, shar'iy hukm aytilgan paytda uni yoqtirmasdan bajarmaydiganlar ham bo'lishi mumkin. Yoki bajaradi-yu, lekin qalbida baribir norozi bo'lib qoladigan odamlar ham bo'lishi mumkin. Bular kimlar? Ana aytdik, narigi fitnachilarga qo'shilib ketganlarga ham jazo bergan Usmon, shar'iy jazo bergan. Bu ikki kishiga ham shar'iy jazo bergan, lekin nimaga ularning qalbida gina kudurat qolmayapti-yu, narigilarning qalbida gina kudurat qolyapti? Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda aytadi: "Fala va robbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara baynahum, thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadayta va yusallimu taslima." Biz mana shu oyatni eshitib mulohaza qilaylik. O'zimizdan so'raylik, shu oyatga amal bizda bormi? Bu ma'ruzalar nima uchun qilinadi? Hamma tarixni o'rganib qo'ydik emas. Shu Alloh aytayotgan mu'minlar qatorida turishlikka men loyiqmanmi degan savolni o'zimizga beraylik. Agar shu sifatni topmasak, shuni bor qilishga harakat qilaylik. Bo'lmasam,
bu kılayken ibadetlerimizde bittesi bizi yaskatmaydı. Allah Teala dedi, yok. Rabbingizge kasam ki ta ular öz ortaları da çıkkan kelişim başlıklarda sizni hakem kılma günlerce, yani ortalarda bir muamma kelişim başlık çıkıp oladiyon olsa sizni hakem kılışadı. Ve keyin siz çıkarken hükümde dilleri hiç kandaki tayinlik topmasdan tola taslim bulma günlerce, boyun sunma günlerce zinhar mumun bula olmaydılar. Mesela ikide şerik ticaret kıladı, ortasında bir pul muamması bu koyan payette. Şu pul bulu bittesi ikincisi de opiyatı kalsa ki bir ikincisi ki tecavüz kıyken bulsa, kimlerge bari yapmaz şu müşkülümüzü halkı verişlik için? Kim ortamızda hüküm çıkar beri yaptı? Kimlerge müracaat kıl yapız itibar verilik? Allah Teala yaptı ki, eğer ular mumun bulsa, ortalarda kelişim avçiliği bu koyan payette sizin hakem kılışlığıyla gerek. Eğer ular mumun bulsa. Kitab-ı sünnet hakem buluş gerek. Hop, kitab-ı sünnette hakem kıldı. Şu bulan mumun bulup kaldı mı? Yok. Halim mumun bu yani yok. Haliye mi? Yok haliye. Yine ne maksa mumun buladı? Ortaları da hüküm çıkarı birasız diye yaptı Allah Teala. Hop, boyunsunu koydu. Şunu öz yeterdi mi? Yok. Bu yan mumun kıp koymaydı insanla. Ha, hop deyip kıp koysa yan mumun bu muydu mi? Yok bu muydu? Bunda kaç yan mumun buladı? Ortası ki hakem kılıp koyadı Allah ve Resulünün hükmünü. Allah ve Resulünün hükmüge boyun sunup itaat kıladı ve kalbi de mana şu çıkarılgen hükümge zerreçe yine küdürat koma günüce. Şunda imanı kamil buladı dedi. Siz zulüm kıpsız başınız gibi. Şu puldu polonca kısmını buradarızge birersiz. Yok ki onsam hamasını birersiz. Sizi hakis kamat duyuyor dediyse haligi adam kıyın hobde varışı. Mabada hobde varsayam biri koyup durup narazı buladı dedi. Cigerden buladı bu. Allah ve Resulü hükümde etti mi? Tamami kalbi taslim bulma günü için imanlı bu muydu yaptı? وَالَّذِي نَفْسِ بِيَدِهِ لَا يُؤْمِنُ أَحَدُكُمْ حَتَّى يَكُونَ حَوَاهُ تَبَعًا لِمَا جِئْتُ بِهِ Sahih hadislerde Resulullah dediler ki, canım kolada bugün zatke kasam ki, ularının, ki sizlerinin, havai nefsleriniz, min otgegen nersege tamami taslim bulma günü için imanlı bulamaysalar yaptı. Şeriat çıkarken hüküm yok mu etken bu sen? Kıl yapız. Lekin kalbimiz razı olma yaptı. Biz kimiz bunda? Zahirimizde namaz, roza, zakat, hac var. Lekin kalbimizde ne mi var? Şu savalda özümüz gibi veriyor. Hazır Osman razıyallahu anh'ın kudu tarihine kaydemiz. Lekin bana şu cihada şu mülahazan etip o işlik gerek. Ne mi için bu ikide cezalanan kişinin kalbi tasa turup da Osman'a nisbeten? Ne mi ki başkalarda kalbi de yine küdurat ol yaptı? Nima ki bazı bir adamlarda Allah'da, Peygamber'de sözü muhabbeti var. Nima ki bazı bir kişilerde bana şunun nisbeten yok karışı var. Nima ne belgesi bu? Sakal koygenlik görse gaş geledi. Özü Müslümanıydı da o akıladı. Romalı oraygen yaşlılık bir kızladı görse zarını şunasa deydi. Nima ne belgesi bu? Cenazeye katlaşadı, namaz okuydu, roza tutadı, ihtimal hocakya ihtimal. Yani zarını mende şunlaki açmaşlar Romalı oraya. Oynava mıydı mı şunu ona geliydi? Nemanı belgesi? Allah ve Resulü'nün hükmünü kılıyken bandanı kızdır ya ki yigittir. Körü. Çünkü gaş kılıyken adam kim değil abi? Münafıkların buradalar namaz okuyken. Bu olubam Resulullah da arkasında namaz okuyken. Resulullah da arkasında cihat kıyken. Lekin bana şu kılıyken zahiredeki işleri onlarda mumular katarıya koştu mu? Yok koşmadı. Nema sebep? Kalbide Allah ve Resulü'nün hükmüge narazılığı barıdı. Kılıyken toizi şeriatı doğru kemiydi dese narazı bol yapsız. Bu adam da Allah Teala imanlı bulamaydı ve diyetti. Bir mülahaza kılıyelik. Bu iki kişi ana şu cezalanken lekin kalbi Osman'a nisbeten yine küdürati yok kişilerdi. Osman Aziyallahu anh'a bu iki kişi geldi de haberini aytib qo'ydi. Yani kamal qilmoqchi ekan, sizni ishdan bo'shatishmoqchi ekan, agar yo'q desiz o'ldirishmoqchi ekan dedi. Usmon roziyallohu anhu kulib qo'ydi. Endi munozara. Odamlarni to'pladi. Madina ahlini to'pladi. Ya'ni mana-mana niyatda odamlar kelibdi, menga bir maslahat beringlar, nima qilaylik dedi. Ular hammasi Madina ahli, Madinaning katta kichigi bu kişilerin hamasını kırıp öldürüp taşaş gerekti işte.
E'tibor berayotgan bo'lsak, hajga Usmon roziyallohu anhu valilarni yig'ib turib, maslahat solganda hammasi bir ovozdan bularni qirib tashlash kerak dedi. Umar qirganda ham. Madinaga qaytib kelib turib, kibor sahobalarni jamlab turib, ularga maslahat so'raganda ular ham qirib tashlash kerak dedi. Endi Madinani oddiy aholisidan so'raganda ham ularni yo'q qilish kerak dedi. Ya'ni butun haqda usturgan musulmonlar bu fitnachilarni yo'q qilishligi kerak degan fikrda jam edilar. Lekin Usmon roziyallohu anhu bunga nisbatan boshqacha qarashi bor edi. Yo'q dedi. Biz unday qilmaymiz. To hadlaridan oshmagunicha, Allohning hududini buzmagunicha ularga jazo qo'llamaymiz. Balki ular bilan bahs olib boramiz dedi. Ya'ni har qanday odam shuncha odam maslahat berib turgan ekan, shab chiqib chopparsa bo'laradi, nima endi? Deyishi mumkin. Nimaga Usmon roziyallohu anhu indamasdan turavergan? Mana quyida Usmon roziyallohu anhuning qilgan ishiga quloq solamiz, ibratlanamiz inshaalloh. Yoki ular bilan suhbatlashmasa ikki xil tuhmat bo'lardi. Yani hikmatni ko'ringlarki orqasidan agar Usmon roziyallohu anhu ular bilan uchrashib gaplashmasa odamlar aytardi. Haq bo'lsa nimaga uchrashib gaplasha olmadi? Deyishmasin deb ular bilan uchrashdi. Ha endi o'zi nohaq bo'lmasa biror narsani yashirib o'ldirmagan bo'lsa nimaga o'ldirib yubordi ularni? Deyishmasin deb Usmon roziyallohu anhu ularni o'ldirmadi, balki uchrashuvga chiqdi. Fitnachilar Usmonga qo'yayotgan ayblarni birortasini asosi yo'q ekanligini o'zlari bilsa ham shu munozaraga kirishdi. Ya'ni yengilishligini bilsa ham kirishdi. Ularning maqsadi nima edi bundan? Ularga uchrashib kimi haq, kimi nohaq ekanligini aniqlashdik. Muhim narsa emas edi. Eng muhimi Usmon bilan uchrashib olsanglar bo'ldi. Uchrashib gaplashdik deb turib, o'zini yurtlarga borgan paytda o'zi xohlagan ashulasini aytishar edi. Agar haqiqatni bilishlik maqsadi bo'lganda Ibn Umarning oldiga Misrlik fitnachi kelib hajda gapirganda javobini olgandek javobini olishar edi. Ular o'zlarini foydasiga bir hujjat istashardiki, biz uchrashdik Usmon bilan. Ayblarni bo'yniga qo'ydik, indomay qoldi, keyin xalifalikdan bo'sha desak, bo'shamadi. Endi yuringlar endi. Aybdor odamni olib tashlashimiz kerak ishdan deb o'zini xalqlarini uyg'otishlik uchun uchrashlik kerak edi. Da'volari puch ekanligini yaxshi bilishar edi. Lekin faqat shu nima kerak edi? Uchrashlik degan so'z kerak edi. Nima bo'lganda ham Usmon roziyallohu anhu ularni ayblariga raddiya javob berishni boshladi. Ularni qo'ygan ayblardan bittasi Usmon safarda namozni to'liq o'qidi. Musofir o'zgani o'qish kerak, qasr o'qish kerak dedi. Usmon roziyallohu anhu bu aybiga shunday javob beribdi-ki, men Makkaga borganimda deyapti. Muqom o'qidim namozda. Ikkita sababi bor edi. Birinchidan, Makka o'zimi yurtim edi. Ikkinchidan, ana shu joyda uylangandim dedi. Ya'ni oilasi bor odam uylangan ayolini oldiga borar ekan, qancha kilometr narida bo'lmasin, u muqim hukmida bo'ladi. Shundaymi dedi? Fitnachilar ha deydi. Ya'ni bilishadi bu ayblarni hammasini asosi yo'qligini. Lekin faqat boya aytib o'tganimizdek, Usmon bilan uchrashib keldik degan narsalar kerak bo'lar. U yoqqa borganda xohlagan gapini gapiradi, chunki fitnachilarga haqiqat kerak emas, ularga fitna kerak. Keyingi qo'ygan ayblari. Sen qo'riqxonalar qilding. Ya'ni sendan burungilar qilmagan qo'riqxona. Qo'riqxona mana shu davlatni, xalqni bir yeriki, qo'y qo'zilarini o'tlatib yuradigan keng maydonlar. Nima uchun qilganida Usmon roziyallohu anhu? Davlatni boy badavlat kishilari yerlarni davlatdan shart sotib o'ziniki qilib olsa, kambag'al, faqir musulmon ahli qo'yini haydaydigan joyi yo'q bo'lib qoladi. Shuning uchun mana shu kambag'al musulmon toifasini huquqini himoya qilgandek davlatni qo'riq qilib qo'ydi yerlarini. Usmon roziyallohu anhu aytadi, men buni musulmonlarning kambag'allarining foydasini ko'zlab qildim. Endi o'zimga kelsak deydi. Meni deydi, u yayloqqa haydaydigan birorta qo'yim ham, echkim ham yo'q deydi. Hajga boradigan, meni boradigan ikkita tuyamdan boshqa jonlig'im yo'q. Vaholanki, men xalifa bo'lmasimdan avval arablarning ichida eng qo'yi ham, tuyasi ham, echkisi ham ko'pi men edim deydi. Agar Usmon qo'riqxona qilib qo'yib turib, faqat o'zini tuyasini boqib, o'zini echkisini boqqanida bu ayib asosli bo'lar edi. Shundaymi dedi? Fitnachilar ha deydi.
Usmon roziyallohu anhuga qo'ygan keyingi aybi, sen yoshlarni voliy qilib qo'yding. Yoshlarni amallarga qo'yib qo'yding. Usmon roziyallohu aytdi, men ham bu ishda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam sunnatiga ergashdim. Agar men kimni bir viloyatga voliy qilib yoki biror bir mansabga yosh kishini qo'ygan bo'lsam, birinchidan shu kishini voliy bo'lishlikka hammani fikri jam bo'lgan, xalq rozi bo'lgan, Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning sunnatiga ergashganman. Chunki Abu Bakr va Umar roziyallohu anhudek buyuk sahobalarni oddiy askar qilib, ularning ustiga 17 yashar Usoma ibn Zaydni qo'shinga amir qilganmidi? To'g'rimi dedi? Fitnachilar ha deyishdi. Chunki bu qo'yayotgan ayblarni birortasini asosi yo'q edi. Hamma zamonlarda fitnachilar rahbar kishiga ayb qo'yishlikni yo'llardan bittasi ana shu rahbar tayinlagan amaldorlarni yomonlashlik. Sen qo'ygan amir manday qildi. Sen qo'ygan rahbar unday qildi. Borib kimga boradi? Kattaga boradi. Usmon roziyallohu anhuga mana shu ayb qo'yishdi. Endi buraqa fitnachilarga sen qo'ygan voliying yaxshi ish qilmayapti. Bunga loyiq emas edi deydi. Ha, seningcha kim loyiq edi desa men deydi. Meni qo'yishing kerak deydi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam sahobalari qanday tarbiya olishgan edi? Rasululloh aytgandiki, bu amal talashlik masalasida. La tahrisu alal imara fatakun yawmal qiyamati nadama. Musulmonlar boshliqlikka, amirlikka, mansabga oldiga intilmanglar. Chunki qiyomatda pushaymon bo'lasizlar deydi. Nadomat bo'ladi deydi. A bular nima deyapti? Usmonga qo'yilgan ayblardan yana bittasi, sen Ibn Abu Sarhga katta o'ljani nima qilding, berib yubording dedi. Bu Ibn Abu Sarhga berilgan o'ljani tarix shunday bo'lganki, Afrikaning shimolini musulmonlar birin-ketin fath qilar edi. Usmon roziyallohu anhu davrida. Amr ibn As va Ibn Abu Sarh boshligida. Ular Tarablus, Tonja degan joylarni fath qilishdi. So'ngra Madinaga qaytib kelganlaridan keyin Ibn Abi Sarh Usmonga aytdiki, "Amir al-Mu'minin, Afrikaning qolgan qismini ham fath qilishligimga izn bering" dedi. Usmon unga izn berib aytdiki, "Agar Alloh senga fathni bersa, tushadigan o'ljani 5 dan 1 seniki" dedi. Alloh taolo kishiga fath nasib etdi, juda katta o'lja tushdi. O'ljani Usmon va'da qilgandek 5 dan 1 berdi. Mana shu ayb qo'yilgan edi. Usmon roziyallohu anhu ularga aytadi. Bunga o'xshagan o'ljani qismini Abu Bakr ham Umar ham bergan edi-yu. Shuning uchun berdim. Undan tashqari deyapti Usmon. Lashkar Ibn Abu Sarhni olgan bu o'ljasidan norozi bo'ldi, qaytarib olib qo'ydimi? To'g'rimi deyapti? To'g'ri deyapti. Demak, Ibn Abu Sarhga bergan o'ljangda senda ayb bor deyishlik xato, chunki nima qildi? Qaytarib olib qo'ydi. Yana qaytarib atamiz. Ularga haqiqat emas, Usmonga qo'yiladigan fitna ayb kerak edi xolos. Ularni yaxshi ko'rsam nima bo'pti? Yomonlik ko'rmadim. Agar bergan bo'lsam, o'zimni pulimdan berdim. Men davlatni pulidan berganim yo'q. Musulmonlarning molini o'zimga ham, boshqaga ham harom deb bilaman. Axir men bu xayriya ihsonlarimni Rasululloh tirik davrida ham, Abu Bakr va Umar davrlarida ham qilganman u. Nimaga menga ayb qo'yishadi deydi. U davrlarda dunyoga, tijoratga qiziqqan paytim ekan, toparadim, berardim. Endi umrim oxiriga kelib, dunyodan ketar paytim bo'lib qolgan paytda ularga xayr ihson qilsam nima bo'pti deydi. Bu fitnachilarda agar zarracha iymon bo'ladigan bo'lsa, boshqa ayblarni qo'yib, mash aytib qo'ymaslik kerak edi. Chunki Usmon roziyallohu anhu nima bilan jannat sotib olgan edi, birodarlar? Kim falonchini hovlisini olib masjidga qo'shib qo'ysa, u uchun jannat deganda birinchi kim sotib oldi? Usmon. Kim Roma qudug'ini sotib musulmonlarga vaqf qilsa, u uchun jannat deganda kim sotib oldi? Usmon. Jashul Usrani qurollantirgan kim edi? Usmon. Usmonni bugungi qilgan ishidan keyin hech qanday narsani zarari yo'q deb Rasululloh kimga bashorat beruvdi? Usmongami? Shu moli dunyosi bilan jannatni sotib olgan kishiga o'zini pulidan qarindosh urlariga pul bersa ayb qo'yilyapti. Fitnachilarning doim tilidagi quroli shuki, agar mana shu ayblanayotgan rahbar pulli joyda turgan bo'lsa, ha, demak, yiyapti. Chunki bu fitna qo'zayotganlar o'zini qarichi bilan o'lchaydi. Har kim o'ziga qarab boshqa baho beradi degandek, Usmon xalifalikda turibdimi?
Qo'lida pul bormi? Albatta yeydida degan yomon gumonni qilishardi. Usmon roziyallohu anhu ga qo'yilgan ayblardan Abu Zar G'afforiyni, Abu Zar G'afforiy roziyallohu anhuni Madinadan surgun qilding deyishdi. Endi buni tarixiga qaytaylik. Abu Zar G'afforiy roziyallohu anhu nihoyatda taqvodor, nihoyatda zohid banda edi. Zohid degani dunyodan qo'lini yuvib qo'ygan degani. Muoviya ibn Abu Sufyon voliy bo'lib turgan Shom viloyatida odamlar nihoyatda bir boylikka berilgan, nihoyatda bir islom mamlakati gurkiragan, boy bo'lgan payt edi. Abu Zar G'afforiy Shomdagi boylarga, "Ey boylar, kambag'allarga shafqat qilinglar. Oltin va kumush oltin va kumushni xazinaga bosadigan, Allohning yo'lida sarflamaydigan kishilarga olovdan bo'lgan dazmol bashoratini bering. U ularni peshonalari, yonboshlari hamda orqalariga bosilur deb ularni qo'rqitardi. Boylarni shuni bir malomat qilolardiki, hatto kambag'allar bilan boylar o'rtasida kelishmovchilik paydo bo'lib qoldi. Qayrab qo'ygandek bo'lib qoldi. Shunda Muoviya ibn Abu Sufyon Usmon roziyallohu anhuga xat yozib, Abu Zardan shikoyat qildi. Usmon Abu Zarni chaqirtirdi. Chaqirtirib, "Ey Abu Zar" dedi, "Shom ahliga nima bo'ldi? Seni tilingni zaharligidan shikoyat qilishyapti-yu" dedi. Abu Zar G'afforiy bo'lib o'tgan ishlarni aytib berdi. Shunda Usmon, "Ey Abu Zar" dedi, "Meni vazifam o'zimni burchimni ado etishlik. Odamlarni xatti-harakatga, iqtisodga, taqvoga chaqirishlik. Ularni zohidlikka majbur qilishlik meni burchim emas" dedi. Ya'ni zohid bo'lishlik insonning ixtiyoridagi narsa. Bir inson tijorat bilan shug'ullanib, boylikni orttirib, farzini vaqtida sunnatini bajarib, zakotini, sadaqatini bersa, hech kim uni tijorat qilma, boylik topma deishga haqqi yo'q. Zohid bo'lishlik bu har bir insonning ixtiyoridagi narsa. Boy bo'lma, kambag'al bo'ldi hech kim ayta olmaydi. Men ularni zohid bo'lishlikka majbur qila olmayman" dedi. Shunda Abu Zar aytdiki, "Boylardan toki ma'rufga sarf qilmagunlaricha, qo'ni qo'shnilariga va og'a-inilariga ihson qilmagunlaricha, qarindoshlarga sila rahim qilmaguncha rozi bo'lmanglar" dedi. Suhbatning oxirida Abu Zar G'afforiy roziyallohu anhu Usmonga, "Menga Rasululloh tirik davrlarida" deydi. Ya'ni Rasululloh tirik davrini eslashyapti ikkala sahoba. Qanday davrlarida? Qanday davrlar ediki, har qanday muammoni hal qiladigan kishi bitta edi. Marji' bitta edi. Savol bo'lmasa Rasululloh hal qilib berardi. O'rtasida kelishmovchilik bo'ldi, Rasululloh hal qilardi va hech qachon nizoga talashtirishlikka hojat bo'lmas edi. Endi u zot ketib qolgan edi. O'sha davrni eslatib turib, Abu Zar aytadiki, "Ey Amir al-Mu'minin, Rasululloh menga aytgan edi. Ey Abu Zar, agar Madina binolari Sal' degan joyga yetib borsa, Madinani tashlab chiqib ketgin" degan edi. Ya'ni Abu Zarning bu zohidligiga payg'ambarimiz kelajakda qilish kerak bo'lgan ishni aytib qo'ygan edi. Sal ana shu Madinani chekarog'idagi bir joyda Madinani kattayib, odamlar ko'payib, binolar qurilib, shahar kattayib, binolari Sal degan joyga yetgan paytda Madinani tashlab chiqib ketgan degan. Chiqib ketishigini buyurgan deganda Usmon ibn Affon roziyallohu anhu u kishini Arrabzaga yo'lladi. Madina bilan Arrabzani o'rtasida 3 mil masofa bor edi. Unga bir masjid qurib berdi. Bir qancha tuyalarni ajratib berdi. Maosh belgiladi, ikkita xizmatchini berdi. Abu Zar G'afforiy roziyallohu anhu vaqti-vaqti bilan kelib turardi. Demak, fitnachilarni qo'yayotgan Abu Zarni sen surgun qilding degan da'vosi ham noto'g'ri edi. Ularni qo'yayotgan barcha da'volari, barcha ayblari Usmon roziyallohu anhu ga qo'yilgan, bu bari puch da'volardan boshqa narsa emas edi.